Atrofdagilarni barchasi mustahkam, xuddi kubiklardek. Men esa bo'limlarga bo'linib ketaveraman. Har doimgi Mana sizlar bilgan, kuzatib borayotgan Hashamboy Zuhraxonlar. Mana kim nima niyat qilsa, niyatiga yetsin. Shunaqa egizaklarni havas qilib, layklarni bosib, niyat qilib, repostlar qilganlarni Alloh yetkazsin niyatlariga. Farzand yo'qlarga farzand bersin Alloh. Egizak niyat qilib, havas qilganlarga Alloh mana shunaqa shirindan shakar o'g'il, qiz egizaklardan bersin Alloh. Hammani uyda chaqaloq ovozi yangrasin iloyim. Shunchalik rahmat boringlarga shukur. Videolarni kuzatib borib, kommentariyalar yozib, kommentariyalarda duolarni qilyapsizlar. Yaxshi niyatlarni yana bir qo'llab-quvvatlab olamiz. Mana shu videomizni 1 millionga chiqarib yuboraylik. Sizlardan hech nima ketmaydi. Bittadan like, repost, kommentariyada yurakchalar, smaylar qilib qo'ysak bo'ldi. Ja yozgilar kelmasa. 1 millionga chiqarib yuboraylik azizlar. Iltimos, oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Niyat qilib havas qilganlarni mana shunaqa egizaklarga yetkazsin. Shirindan shakar mana Hashamboy, mana Zuhraxon, mana Zuhraxon. Xudo xohlasa 7,5 oylik bo'lishdi. Xudo xohlasa mana.